Azizlar, layk bosib qo'llab quvvatlanglar. Mana biz Обводный kanal metroni oldidamiz. Ленинский prospektga, Ленинский prospektga, shu Обводный kanaliga man 10 yildan beri yashayman. Mana shu Обводный kanaliga 10 yildan beri yashayman. Man milisa mani ushlamagandi, tekshirmandi. Mana shu bu yil hozir yarim soat oldin sizlarga video qo'yaman. Videoni ko'ringlar, o'tkazib yubormanglar. Sherigim bilan o'zimni ushlab, mani bazaga urib tekshirib qo'yib yubordi. Pasportim qayerda? Lekin sherigimni olib ketdi. 5-отделение ga dedi. 5 отделение dedi. Budapeshin 42 dedimi, qayerga dedi. Hozir topib boramiz, azizlar. U отделение ni ham sizlarga videoga ko'rsatamiz. Qani, по какой основании? Посредник registratsiya qilib bergan, посредник qilib bergan registratsiya bazaga chiqmagan. Посредник qilib bergan registratsiya bazaga chiqmagan, azizlar. Ehtiyot bo'linglar, registratsiyani bilib qilinglar. Tanish bilishga qildiringlar, tavakkal hammaga qildirmanglar, azizlar, iltimos. Ehtiyot bo'linglar. Hozir olib borib отделение ga u akani yo shtraf qiladi, yo deport qiladi, yoki bir narsa qiladi. Bazada yo'q. Mana biz ketdik. Hozir biz mana avtobus 91 ga kelyapti, o'tiramiz, hozir ketamiz.